So'nggi kunlarda yo'nalishsiz taksilarda yo'l haqining asossiz ravishda bir necha barobarga oshirib yuborilgani holati aholining haqli e'tiroziga sabab bo'lmoqda. Transport vazirligi tomonidan tegishli tashkilotlarga kunning tig'iz vaqtida taksi xizmatiga bo'lgan talab keskin ortgan paytda xizmat tarifining avtomatik tarzda oshish funksiyasini o'chirish bo'yicha ko'rsatma berildi. Hamda agregatorlar tomonidan tarifning ko'tarilishi funksiyasi o'chirildi. Bugungi kunga qadar aniqlangan qoidabuzarliklar yuzasidan 25 ta yuridik shaxsga nisbatan 64 ta litsenziya kartalarini bekor qilish shaklida choralar ko'rildi. Ishxonam parking bozor tarafda. Uzoq 15 ming so'm bilan ketardi. Hozir 15 mingga hech kim olib ketmayapti, to'g'risi. Qanchaga? 20 ming so'rashadi. Bir xil paytman, agar Yandex ilovasidan buyurtma qiladigan bo'lsak, taksilarni ba'zan 25 minggacha ham, 30 minggacha ham yurgan paytlarimiz bo'ladi, kelish ketish. Assalomu alaykum. Vokzalga. Vokzal ana zelenoy bozor bor vokzalda. Xo'p. Nech pul? Zelenoy bozorga. Xo'p, bilaman. Ha, 8 ming. 5. 10 ming bo'ladi qizim. Yo'q. Voy, yo'lovchilaringiz bor ekan-ku ikkita. Oldiga o'tirish mumkinmi? Narxlarning oshishi yuzasidan taksi haydovchilari ham o'z munosabatini bildirdi. Ikkitadan ortiq mumkin emas. O'shani hisobiga bo'ladi. Oldin masalan 4 tagacha olingan, to'g'rimi? Ha, 4 tagacha olish, ich tushirib yana olib ketish mumkin bo'lgan. Hozir unaqasi yo'q. Mashinalar kamayganiga ko'chada. Oldin litsenziyasiz taksilar yurardi-yu oldin. Aytgan narx yozib yurardi. Hozir ular yo'q bo'lganligi litsenziyali taksiga ko'proq to'lashadi menimcha. Taksi firmalari vakillaridan birining fikricha, taksiga talabning keskin ortishi hamda taksi avtomashinalariga buyurtma beruvchi ilova dasturi va bu yo'nalishda xizmat ko'rsatuvchi yuridik shaxslar tomonidan narx navoni belgilash ishlari o'z boshimchalik bilan amalga oshirilayotgan ekan. Hozir kuni 90% taksi narx navosini o'rnatadigan bu Yandex taksi faqat programma ishlagani uchun O'zbekistonda tig'iz paytda avtomat tarzda narx navo keskin oshadi. Mijozlarni yo'nalish bilan manzillarga yetkazib berish masalasida taksi kompaniyalarini agregatordan tanlashdi. Qatta qimmatroq bo'lsa, o'sha kompaniyaning taksilarini zakazlarni olib foydalanib yuritadi. Narxlarning sun'iy ko'tarilishi borasida Transport vazirligi va tegishli idoralar tomonidan haydovchilar taksi firmalari orasida profilaktik tadbirlar tashkil etildi. Yo'nalishsiz taksilar harakatiga tekshirilganda va ba'zi birlari karantin qoidasini buzib, ana shu vaqtda yo'nalishsiz taksilarda ikkita yo'lovchi tashish uchun mo'ljallangan bo'lishiga qaramasdan old o'rindiqqa yoki orqa o'rindiqqa 3 nafar yo'lovchidan tashish holatlari va avtomashina boshqarish jarayonida ana shu karantin qoidasini buzib avtomashina boshqarish holatlari ham aniqlanmoqda. Taksi kompaniyalari va mazkur yo'nalishda xizmat ko'rsatuvchi integratorlar ishtirokida video konferens aloqa shaklida muloqot bo'lib o'tdi va mazkur muloqot davomida integratorlarga bevosita mana shu taksi faoliyatini ko'rsatish davomida kunning tig'iz vaqtida ularni mana shu mobil ilovalari orqali narxning o'sha kunni tig'iz paytida talabi oshgan vaqtida narxning oshish funksiyasini o'chirish bo'yicha tavsiya berildi va bugungi kunda mazkur funksiya barcha integratorlarda o'chirilgan. Bu esa o'z navbatida mana shu narx navoni tushishiga olib kelishi kutilmoqda. Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va transport boshqarmasi hamkorligida tashkil etilgan reyd tadbirlari ko'chalardagi tartib intizomning me'yorini ta'minlashga qaratildi. Bugun ko'chalarda avtobuslar qatnovi to'xtatilgan. Bunda aholining uzog'ini yaqin qilish mas'uliyati yo'nalishsiz taksilar zimmasida qolmoqda. Demak, sinovli kunlarning yana bir hojatmandlari bo'lgan taksichilar faoliyatiga e'tiborsizlik aholining e'tirozlarini yuzaga keltirgan. Targ'ibot tadbirida noqonuniy faoliyat bilan shug'ullanayotgan taksichilar, qonuniy bo'lsa-da narxlarini 2 barobarga oshirib olgan taksi ular faoliyatiga aniqlik kiritilib, ularga nisbatan belgilangan tartibda choralar ko'rilmoqda. Ko'pchilik yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi uyushma vakillari belgilangan me'yor bo'yicha odamlarga xizmat qilayotgan bo'lsa-da, ayrim o'z manfaatini yuqori ko'rayotganlar yotib qolguncha otib qol qabilida ish ko'rayotgani ma'lum bo'ldi. Mas'ullar uchun ularni aniqlash qiyin ish emas. Shu bois tartibbuzarlikni qayta sodir etganlar uchun ma'muriy tartibda choralar ko'rilmoqda. O'zingiz perchatkasiz yo'lovchi tashiyapsiz. Yo, perchatkanaga yetishingiz mumkin emas. Bu maskangiz ham aka eskirib ketibdi. Maskani ham har 5 soatda yangilab turish kerak buni. 2 nafar yo'lovchiga 5 ming so'mdan 10 ming so'm taklif qildingiz manziliga yetib borguncha. Demak, sizda hozir o'sha yo'lovchi tashish uchun o'zi litsenziyani o'zi ham, yo'l raqamini o'zi ham yo'q sizda. Demak, siz O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgar to'g'risidagi kodeksi 176-3-moddasiga nisbatan transport vositasiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yiladi.
Tadbir davomida o'zining qing'ir ishini anglagan holda mas'ullardan qochib qolish holatlari ham kuzatildi. Biroq aytmoqchi bo'lganimiz, maqsad pandemiya davrida odamlarni jazolash yoki jarimaga tortish emas, fuqarolarga xizmat ko'rsatuvchilarni oz bo'lsa-da insofga chaqirishdan iborat.